Assalomu alaykum. Men o'qituvchilikka o'qiganligim uchun va o'qituvchilik qilganligim uchun o'qituvchilar haqidagi kinofilmlarni juda yaxshi ko'raman. Dushanbagacha omon bo'lsak degan men yaxshi ko'rgan filmda shunday gap aytilgandi. Seni tushunishsa shuning o'zi baxt. Shu gapga bitta qo'shimcha qilishni xohladim. Seni tushunish bilan birga senga ishonishsa yana katta baxt menimcha. Bugun dasturimizda millat onalarining tashvishini kamaytirish va orzulari amalga oshishini oshirish uchun mamlakat yetakchisi nima qilmoqchi? Tushunamiz va ishonamiz. O'zbekiston va Pokiston yetakchilarining tutgan tutumi shunday. Shavkat Mirziyoyev Islomoboddan Toshkentga qaytishi bilan keyingi muhim ishni davom ettirdi. O'zbekistonda 17 milliondan ziyod xotin-qiz yashaydi. Erkaklarimiz ayollardan 300 mingcha kishi ko'p. Xudoga beadad hamd va sano bo'lsinki, millatimiz onalari har yili bizga 700 ming chaqaloqni tuhfa etishmoqda. Ayol va millat kelajagi bu 2-15-1-30 degandek gap. Agar ayol sog'lom, bilimli, odobli va baxtli bo'lsa, tug'ilgan go'dak ham xuddi shunday bo'lib ulg'ayadi va kuchli genofond paydo bo'ladi. Ammo bu baxtli lekin mavhum kelajakligicha qolib ketishi mumkin agar ayolga bo'lgan e'tiborni kuchaytirmasak. Chunki hamon minglab ayollarimizning qo'lida hunari yo'q, kitobi yo'q, sog'ligi yaxshi emas, bolasi bilan xotirjam o'tiradigan uyi yo'q, suyanadigan tog'i yo'q. 2020 yilda ayollar daftari degan tashabbus maydonga tashlanib, ko'makka muhtoj xotin-qizlarning ro'yxatlari tuzish boshlanganida bunga istehzo bilan boqqanlar ham bo'ldi. Nigilizm choyxonasida o'tirib olib, ya'ni hamma narsani inkor etish choyini xo'rillatib ichib, bu daftardan nima ham foyda bo'lardi deb donolik qilganlar ham bo'ldi. Lekin jo'jani kuzda sanashadi. Ana shu daftar pandemiyaning avjida va hozirgacha 1 millionga yaqin ayollarga ko'mak bo'ldi, dalda bo'ldi, suyanch bo'ldi. O'zi shunaqa bo'ladi, tog'ning oldida turgan odam tog'ning buyukligini sezmaydi. Davlat ayollar daftari doirasida 200 mingdan ziyod loyihalarga 2 trillion so'm mablag' ajratdi. Tugayotgan haftada o'tkazgan yig'ilishida Shavkat Mirziyoyev bayram oldidan mamlakat ayollari uchun yana ko'p yaxshi yangiliklarni aytdi. Uy uchun subsidiyalar, qizlar ta'limi uchun 7 yilga foizsiz kreditlar, magistr qizlarning kontrakt to'lovlarini davlat qoplab berishi, 172 mingta aliment pulini ololmayotgan onalarga davlatning kafolatlangan pullari, ilmiy izlanish uchun qo'shimcha kvota, chet elda o'qish uchun imkoniyatlar va eng muhimi faqat ayollarning va oilaning muammolari bilan shug'ullanadigan yangi davlat tashkiloti. Qolganini hamkasbim Aziza aytadi. Bahorning ilk kunida o'tkazilgan ushbu yig'ilishda asosiy zalda ham, viloyatlardan qatnashayotgan vakillar orasida ham rahbar ayollar soni doimgidan ko'proq bo'ldi. Davlat rahbari ayollarga e'zoz va ehtirom ko'rsatib yashash el-u yurtimizning azaliy qadriyati bo'lib kelgan dedi va musulmon olamining dasturlamali Qur'oni Karimni yodga oldi. Muqaddas Qur'oni Karimning eng katta suralaridan biri Niso, ya'ni ayollar deb atalishi ham mana shu bu gaplarimizni, bu istaklarimizni tasdiqlaydi. Alloh taolo insonlarning ayollarga adolatli munosabatda bo'lishga da'vat etadi. Muqaddas hadisi shariflardan ham xotin-qizlarga doimo yaxshilik qilish buyurilgan. Buni ham hech qachon unutmashimiz kerak. Xotin-qizlarga ko'p narsa bog'liq. Bugun ham kelajak ham hayot haqiqati ular yashayotgan manzarada ko'rinadi. Agar ular turmush-turmushi qadr-qimmatidan rozi bo'lsa, jamiyatda ham shunday kayfiyat uyg'onadi. Ammo ayol uchun jamiyatda o'zini namoyon qilish juda murakkab ish. Unga bizning ko'magimiz shart dedi prezident. Farzandiga qarash kerak, oilasiga qarash kerak, ro'zg'orga qarash kerak. Shu bilan ish bilan bo'lib, tadbirkorligi bilan ham shug'ullanib, dalaga ham chiqib, katta ish qilish bu matonat.
900 ming nafar. Yillar bo'yi eshigini qoqib birov bormagan, xoling nima deb so'ramagan mana shuncha xotin-qizlar uchun ijtimoiy, iqtisodiy, tibbiy, huquqiy, psixologik ko'mak berilgani qayd etildi. 4 ming ayolga esa uy kreditining boshlang'ich badali to'lab berilgan. Prezident bir vaqtlar 4 ming emas, 4 ta ayolga ham uy berishga ijro hokimiyatining imkoni yo'q bo'lganini esladi. Hali muammolar ko'p. Ayollar daftaridagi 200 ming xotin-qiz ishsiz. 18-30 yoshgacha bo'lgan ayollar jinoyatchiligi 2 baravarga oshgan. Shavkat Mirziyoyev unga kelayotgan ma'lumotlarda 39 ming ayol xo'rlash, zo'ravonlik va ta'zik ostida qolganini kuyinib gapirdi. Bularning barchasi davlatning ayollar masalalari bo'yicha ishlashi shart bo'lgan alohida tizimga ehtiyoj borligini bildiradi deyildi. O'sha kuni Shavkat Mirziyoyev Oila va Xotin-qizlar davlat qo'mitasini tashkil etish to'g'risidagi farmonni imzolaganini ma'lum qildi. Nega aynan To'raqo'rg'on tuman hokimi bo'lib ishlagan Zulayho Mahkamova yangi qo'mitaga rahbar etib tanlanganiga izoh berdi. Men ko'pdan bir niyat qilib yurardimki, mana shu lavozimga qishloqdan kelsa, yerni bilsa, haqiqatni bilsa, lekin hozirgi islohotlarimizni qadriga yetsa va ayollarni orqasidan ergashtirayotgan rahbar kerak edi menga. Yo'q sharoitdan bor qilish tajribasiga ega rahbar. Prezident qayta tashkil etilgan mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirligiga Tursunxon Xudoybergenovni rahbar etib tayinlagani haqida shunday dedi. Xudoybergenov hamma vakolatni olgan, mana shu prezident maslahatchi sifatida qoladi va mahalla vaziri bo'ladi. Davom ettirishimiz kerak boshlagan ishlarimizni. Zulayho Mahkamova prezidentdan birinchi navbatda ayollarning ijtimoiy himoyasiga yondashuvini o'zgartirish shart degan topshiriqni oldi. Xo'sh, endi qanday yangiliklar bo'ladi? Farzandli bo'lgan ayollar kamida 4 oyga dekretga chiqishi kerak. Byudjet tashkilotlaridagi homiladorlik nafaqasi to'lab beriladi, biroq xususiy sektor dekret xarajatlaridan qochib ayollarni ishga olmaslik holati juda ko'p qayd etiladi. Shavkat Mirziyoyev ijtimoiy adolat uchun yangi qarorni aytdi. 2022 yil 1 sentyabrdan xususiy sektorda rasmiy ishlayotgan ayollarga homiladorlik nafaqasini davlat tomonidan kafolatli to'lab beradigan tizim yaratamiz. Davlat tomonidan. Endi ularga ham 4 oyga 2 million so'mlik miqdorda bir martalik homiladorlik nafaqasini davlat tomonidan to'lab beramiz. Bu ham men o'ylayman, adolat bo'ladi. Endi ehtiyojmand ayollarning bolalari bog'chaga bepul boradi. Bu yil qo'shimcha 6 ming ayolga yuqori texnologik tibbiy yordam bepul ko'rsatiladi. Bundan tashqari davlat tomonidan 27 ming ayolning uy-joy sharoitini yaxshilash bo'yicha reja qilingan. 2022 yilda ipoteka kreditlari bo'yicha ajratilgan subsidiyalarning kamida 40% ni xotin-qizlarga yo'naltiriladi. Bu degani 12 mingta uy-joy olish imkoniyati yaratiladi. Shuningdek, uy-joyga muhtoj 14 ming nafar ehtiyojmand xotin-qizlarga ijara to'lovlari uchun 500 ming so'mgacha kompensatsiya beriladi. Bundan tashqari 2022 yilda respublika bo'yicha 1 mingta ijtimoiy uylar sotib olinadi. Viloyat hokimlari ushbu uylarning 700 tasini uy-joyga muhtoj yolg'iz ayollarga ijaraga berishi sharti bilan ta'minlaydi. Qizlar oliy ta'limi jiddiy masala ekanini inobatga olib, o'tgan yili 2 ming nafar uchun grant ajratildi. 1800 nafariga kontrakt pullari qoplab berildi. Natija o'zini ko'p kuttirmadi. O'tgan yili oliy ta'limga kirgan talabalarning 60% xotin-qizlar bo'ldi, holbuki bu ko'rsatkich 2016 yilda 30% sal ko'proq edi, dedi prezident. Doktorantura yo'nalishida xotin-qizlar uchun har yili kamida 300 tadan maqsadli kvota ajratamiz. Toshkent shahridagi Ado o'quv markazi direktori Lobar Ayubov so'zga chiqib, o'quv markazi necha 10 yillardan beri hech qanday reklamasiz ham muvaffaqiyatli ishlab kelayotgani, mamlakatga minglab tikuvchi chevar qizlar, tadbirkorlarni yetishib berayotgani haqida gapirdi. Viloyatlardan kelayotgan o'quvchilarimiz transport sharoitidan qiynalishyapti. Hozircha 400 nafar o'quvchimiz bor, dedi direktor. Davlat rahbari sifatli ta'lim uchun sharoit hozirlashga tayyorligini bildirdi. Hech qanday reklama qilmayman, bizani nevaralarimizda farzandlarimiz kelishyapti, so'rab kelishadi. Qozog'istondan ham. Shu bitta kollejni bo'shatib bersam men Toshkentda yaxshi joydan, metroni oldidan. Qanday yangi tashkil qila olasizmi shu tizimingizni? Albatta. Qila olasizmi? Albatta. Toshkent shahar hokimi ayni paytda dunyoda iqtisodiy buhronlar bo'layotgan paytda ayollar muammolarini hal qilish uchun bunday katta mablag' ajratilayotganini alohida e'tirof etdi. Milliard trillionlar ajratyapti hukumatli prezident. Men to'g'risi biroz uni qanchaligini ham hisoblayman oxirigacha, uni qanchalik pul xarajat bo'layotganini. Bir rahmat, bunchalar hozir bu vaziyatda shunchalar ayollarga berilayotgan
siz tomoningizdan katta imkoniyat. Men o'ylaymanki, ayollarimizning mana bayram oldinlashgan bir xursandchilik beradi. Ularni markaz bor, Yashnobodda uy ochib bergan hurmatli prezident, 6000 ta odamga mo'ljallangan hurmatli prezident. 6000 ta odam kasbga o'qishga o'rganishga mo'ljallangan. Yil bo'yi qancha? 1600 ta odam o'rnatilgan. Agar shuni xususiyga bersang, hozir Lobar Maripovnaga bersang, yerda 10000 tani o'qitadi. Tadbirkor ayollar so'zga chiqdi. Davlat rahbari muvaffaqiyatli loyihalarga ko'mak berish uchun hudud rahbarlariga ko'rsatma berdi va lutf qildi. Men nima uchun mana shu tadbirkor ayollarni o'qitmoqchiman? Ayollar erkaklarga nisbatan, erkaklar xafa bo'lmasin, o'qishga ham shashti boshqacha. Tartibi ham boshqacha. Halolligi ham bor. Poklik ham paydo bo'ladi, baraka ham paydo bo'ladi. Faoliyatini boshlaganiga 6 oydan 12 oyga bo'lgan ayol tadbirkorlarga 300 milliongacha, 2 yilgacha ishlaganiga 1 milliard so'mgacha, 2 yildan ortiq ishlaganiga 3 milliard so'mgacha imtiyozli kreditlar beriladi. Hozirgi qonunchilikka ko'ra, ta'zih va zo'ravonlikka uchragan ayollar 30 kun alohida himoyaga olinadi. 30 kundan keyin ayolning taqdiri nima bo'ladi degan savolga javob yo'q, dedi prezident. Odamlar qo'rqsin, O'zbekiston sharoitida ayolga qo'l ko'tarish, ta'zih o'tkazish man etiladi degan qarorni qilinglar, endi sud javob beradi. Oldin 30 kunga nomiga olib kirardik, 5 kunda ketib olardi u bechora, kechirib. Endi 1 yilga sudni qaramog'ida bo'ladi, nazoratida bo'ladi. Shuni qonun bilan menga yaxshilab joy-joyiga qo'yib beringlar. Prezident davlat idoralarida rahbar ayollar sonini ko'paytirish zarurligini qayd etdi. Rahbar ayollar ulushi bor yo'g'i 10% tashkil qiladi. Bu mutlaqo bizga to'g'ri kelmaydi, bilmayman. Har bir vazirlik, davlat kompaniyasi, bank va boshqa idoralar 1-2 yil ichida o'z tizimidagi ayollarning rahbarlikka o'qitib, hozir ular yo'q deydi. O'qitasizlar. Abdulingmanovich, hamma tizimga qaroringiz bilan berasiz. Kamida bir nafar o'rinbosari ham ayollardan qo'yiladi. Hamma tashkilotlarga, idoralarga, banklarga, vazirliklarga boshqa yo'limiz yo'q. Mana shunday tizim qilsak, adolatli jamiyat qilgan bo'lamiz. Biz bir jamiyat o'laroq onalarimiz, opa-singillarimiz, ayolimiz, qizimiz o'nga qaraganda ham, chapga qaraganda ham mehrimiz, g'amxo'rligimizni, e'tiborimizni sezishi, his qilishi va shunday tizim yaratishimiz zarur deb so'zini yakunladi prezident. Oxirgi 5 yil ichida O'zbekiston va Pokistonning savdo-sotiq hajmi 5 martaga o'sgan. Pokistonning bizga sarmoya kiritishi 3 marta oshgan. Bu ikki mamlakat yetakchilari doimiy muloqotda bo'lib kelayotgani va mana shu muloqotda ikkalasi ham bir-birini tushunayotganligi va bir-biriga ishonayotganligi natijasi menimcha. O'zbekiston yetakchisi ham, Pokiston boshlig'i ham dunyoning qaysi burchagida va qaysi tadbirda bo'lmasin, paytdan foydalanib eng jiddiy masalalarni bir necha martalab muhokama qilib olishadi. Esingizda bo'lsa, Pokiston bosh vaziri Imron Xon o'tgan yili Toshkentga kelganida biz janob prezident bilan juda keng qamrovli muloqot qildik. Suhbatimiz g'oyatda samimiy bo'lgani va uzoq davom etganidan suhbat so'ngida men o'zbekchani tushuna boshladim, degandi. Shavkat Mirziyoyev 3 va 4 mart kunlari Pokistonda javob tashrifi bilan bo'ldi va Imron Xonga o'zbek va urdu tillarining 3000 ta o'xshash ma'noli so'zlari yozilgan lug'atni sovg'a qildi. Til va maqsadda yakdillik bo'lsa, kelishish oson kechadi. Biz Pokiston bilan birgalikda nafaqat ikki mamlakat, balki strategik jihatdan muhim bo'lgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalari o'rtasidagi mustahkam hamkorlik ko'prigini bunyod etayapmiz, dedi O'zbekiston yetakchisi Pokistonda. Tashrif chog'ida ko'p yillik orzu, Pokiston hududi orqali katta dengizga chiquvchi Termiz, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'lini qurish ishlarini yaqin muddatlarda boshlash bo'yicha ham gaplashib olindi. Assalomu alaykum. Pokistonda ham xuddi mana shunday salom berishadi. Xullas, tilimizdagi o'xshashliklar, madaniyatimizdagi mushtarakliklar juda ko'p. Hatto oradagi anchagina masofaga qaramasdan vaqtlarimiz, ya'ni soatlarimiz ham bir xil. Mana masalan, hozir Pokistonda 15 dan 45 daqiqa o'tdi. Bu paytda O'zbekistonda ham xuddi mana shunday vaqt qayd etilmoqda. Ushbu daqiqalarda esa O'zbekistonning birinchi raqamli borti Pokistonning Nurxon aeroportiga kelib qo'ndi. Bu yerda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Pokiston Islom Respublikasi bosh vaziri Imron Xonning shaxsan o'zi kutib olmoqda.
Aeroport terminali tevarak atrofi O'zbekiston va Pokiston bayroqlariga burkangan va yana bu yerda ikki davlat rahbarlarining suratlarini ham ko'rish mumkin. Faxriy qorovul askarlari esa bir-biriga mos sinxron harakatlar bilan qizil gilam yo'laklari bo'ylab tizilgan. Hatto ularning qo'llaridagi bayroqlar rangi ham kiyib olgan formalarining rangini takrorlaydi. Ya'ni qizil va oq. Prezident Shavkat Mirziyoyev samolyot porti tarafi tomon qadam bosishi bilan zambarakdan to'plar otilishi boshlandi. Ha, Pokistonda oliy martabali mehmonlarni kutib olishda mana shunday an'ana bor. Ya'ni yuqori martabali mehmon sharafiga zambarakdan 21 ta to'p otiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev aeroportda tantanali kutib olingandan so'ng ikki mamlakat yetakchilari biroz muddatga xayrlashdilar. Dushmanzar maydon, O'zbekiston va Pokiston bayroqlari, zilgilam yo'laklari, harbiy orkestr va endi esa boshqa rangda gavdalangan faxriy qorovul askarlari. Bu chizgilar Pokiston bosh vaziri qarorgohida O'zbekiston rahbarini rasmiy kutib olishdan biroz oldingi muhitni ifodalaydi. Pokiston bosh vaziri Imron Xon alohida hurmat va ehtirom belgisi sifatida prezident Shavkat Mirziyoyevni kutib olish uchun qarorgoh ostonasiga ancha oldin chiqib turdi. Biroz muddat o'tib esa Pokiston milliy musiqalari jarangi va raqqoslar raqsi boshlandi va bu yerga O'zbekiston rahbari yetib keldi. Prezident Shavkat Mirziyoyevni rasmiy kutib olish marosimi an'anaga ko'ra ikki davlat madhiyalari jarangidan boshlandi. Aksariyat mamlakatlarda bunday marosimlarda madhiyalardan so'ng davlatlar rahbarlari qizil yo'laklar bo'ylab ikki mamlakat rasmiy doiralari vakillari tomon boradilar. Biroq Pokiston protokoliga ko'ra odatda oliy martabali mehmonga mezbon hamrohlik qilmaydi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsak, bunday an'anani Fransiyada ham ko'rish mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev faxriy qorovul askarlari hamrohligida qizil yo'lak bo'ylab yurib, ikki mamlakat rasmiylari tomon yurdi. So'ng tomonlar ikki davlat rasmiy delegatsiyalarini bir-biriga tanishtirdilar. Pokiston delegatsiyasining aksariyat vakillarini esa O'zbekiston yetakchisi yaxshi taniydi. Shundan so'ng Shavkat Mirziyoyev ikki xalq do'stligi, hamjihatligi ramzi sifatida qarorgoh bog'iga daraxt ko'chati ekdi. Ma'lumot o'rnida aytish mumkin, Pokistonda daraxt ekishga e'tibor o'zgacha. Hatto 18 avgust kuni mamlakatda milliy daraxt ekish kuni deb ham belgilangan. Bugun O'zbekiston va Pokiston o'rtasidagi hamkorlik aloqalari har qachongidan da jadal. 2021 yilda o'zaro savdo aylanmasi qariyb 50% o'sgan. Hozirda O'zbekistonda pokistonlik investorlar tomonidan tashkil etilgan 177 ta korxona faoliyat yuritadi. Lekin hali foydalanilmagan imkoniyatlar ko'p. Bu haqda prezident Shavkat Mirziyoyev bosh vazir Imron Xon bilan tor doiradagi uchrashuvda aytib o'tdi. Ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida o'tgan muzokaralarda esa siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, transport va logistika, turizm, madaniyat sohalaridagi hamkorlikni rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Yaqin istiqbolda o'zaro savdomizni 500 million dollarga kelgusida esa bemalol imkoniyatimiz bor. Ham Pokistonga ham O'zbekistonga sharoit yarasa 1 milliardga chiqish imkoniyatiga egamiz. Shavkat Mirziyoyev transport logistika sohasidagi hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan loyihalarga to'xtalar ekan, Termiz, Mozori Sharif, Qobul, Peshovar temir yo'lini ikki mamlakatning umumiy kelajagi deb ta'rifladi. Toshkent, Lahor, Islomobod, Toshkent yo'nalishlar bo'yicha muntazam aviaqatnovni yo'lga qo'ysak, ma'lumotlar bu nur ustiga nur bo'ladi, bu odamlar bundan minnatdor bo'ladi. Albatta, biz siz bilan ko'p gaplashgan temir yo'limiz masalasi Termiz, Peshovar bizning umumiy kelajagimiz deb aytdik, bu haqiqatda shunday. Bu yo'l bitsa Pokiston Markaziy Osiyo bilan bog'lanadi hamda Karachi, Gwadar va Qosim portlariga chiqadigan eng yaxshi, arzon va xavfsiz yo'laklarni yaratamiz. Temir yo'l mintaqalarimiz qiyofasini butunlay o'zgartiradi. The Trans-Afghan Railway Project. Trans-Afghanistan temir yo'li bo'yicha ishlar albatta davom etmoqda va aytmoqchimanki, Pokiston bunga juda ham jiddiy e'tibor qaratmoqda. Biz allaqachon mablag' ajratdik o'sha bo'ladigan ekspeditsiyaga. Mamlakatlarimiz va mintaqalarimiz o'rtasida
multimodal transport, yük ve hava taşıyıcılar arasında hamkorlikni kuchaytirishimiz zarur hozir. Ben bugün savdo vazirimga topshiriq berdim. İlacı var, şu multimodal yo'llarni mana biz sinab ko'rdik. Juda yaxshi bo'layapti. Lekin shuni agar ikkamiz ham iki tomonlarni ham agar qo'llab-quvvatlasak, bu savdo bordi-keldi ko'payadi, savdo o'zidan o'zi ko'payib boradi. Yetakchilar garchi tarjimon yordamida muloqot qilgan bo'lsalarda, o'z tillarida gapirayotganda ham bir-birini yaxshigina anglayotganini ko'rish mumkin edi. Bu esa ularning maqsadlari bir, qarashlari mushtarak ekanligidan darak aslida. Kengaytirilgan doiradagi yig'ilishda aytilgandan so'ng, ya'ni sanoqli soniyalardan so'ng, mana bu xonada hujjatlarni imzolash marosimi va ommaviy axborot vositalari uchun bayonot bo'lib o'tadi. Davlat rahbarlari mana bu minbarlardan turib o'zlarining erishilgan kelishuvlari va imzolangan hujjatlar haqida ommaviy axborot vositalari xodimlariga ma'lumot berishadi. Xullas, erishilgan kelishuvlar hujjatlarda aks etadigan onlar. Prezident Shavkat Mirziyoyev va Bosh vazir Imron Xon O'zbekiston va Pokiston o'rtasida strategik sheriklikni rivojlantirish bo'yicha kelgusi qadamlar to'g'risidagi qo'shma deklaratsiyani imzoladilar. Shuningdek, hukumatlar va idoralar o'rtasida imtiyozli savdo, atrof muhitni asrash, ziyorat turizmi, temir yo'l sohalaridagi hamkorlik to'g'risida kelishuvlar. Surxondaryo viloyati bilan Xayber Paxtunxva provinsiyasi, Toshkent shahri bilan Islomobod shahri o'rtasidagi shartnomalar kabi 10 ga yaqin hujjatlar imzolandi. Bu natijalar erishilgan kelishuvlarning umumiy nomlari aslida, ularning tarkibi va mazmunining salbog'ini bir reportajga sig'dirish qiyin. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun o'tkazilgan brifingda esa davlat tashrifining birinchi kuni yakunlari bo'yicha ma'lumot berildi. Manaviy ildizlarimizdan kuch va ilhom olayotgan aloqalarimiz kelgusida ham xalqlarimizning orzu intilishlariga va biz kutayotgan katta-katta rejalarga mos ravishda yangi marralarga ko'tariladi. Tashrifning ikkinchi kuni Shavkat Mirziyoyev Pokiston prezidenti Orif Alvi bilan uchrashdi. Shuningdek, yetakchi kompaniyalar rahbarlari bilan ham muloqot qildi. Tadbirkorlar ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalarning yuragi ekanini ta'kidlagan davlat rahbari ularni mamlakatimizga faol sarmoyador bo'lib kelishga taklif etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Pokistonga davlat tashrifi arafasida, ya'ni 2-mart kuni bo'lib o'tgan Pokiston-O'zbekiston biznes forumi doirasida ikki mamlakatdan 150 ga yaqin tadbirkor ishtirok etdi va qariyb qiymati 800 million dollar bo'lgan kelishuvlarga erishildi. Bugun esa bu yerda Pokistonning 12 ta eng yirik kompaniyasining rahbarlari jam bo'lgan. Prezident Shavkat Mirziyoyevning ular bilan face to face, ya'ni yuzma yuz muloqoti mo'ljallangan. Tashrifning 2-chi kuni aynan ushbu tadbirdan boshlanmoqda. Prezident janob oliylari, hurmatli tadbir ishtirokchilari, yig'ilganlar orasida Nishat Group, Gates Pharma, Pyramid Logistics, Ejaz Group, Najib Fiber, Safir Group kabi ko'plab kompaniyalar rahbarlari bor. Ushbu shirkatlarning umumiy aktivlari 40 milliard dollardan ziyod. Keyingi yillarda O'zbekiston va Pokiston o'rtasidagi savdo hajmi 5 barobar oshgan. Yil boshidan buyon esa ushbu ko'rsatkich yana 70% ga ko'paygan. Prezident Shavkat Mirziyoyev Pokiston bosh vaziri bilan o'tkazilgan muzokaralar haqida to'xtalganda, til topishimizda, bugungi natijalarga erishishimizda madaniyatimizdagi o'xshashlik katta rol o'ynayotganini aytdi. Ko'p sohalarda biz tariximizni birligi, mushtarak niyatlarimiz, dinimiz, tilimiz. Mana men kecha Imronxon janoblariga 3-chi, 4-chi marta ko'rsam, tarjimon kerak emas deb aytdim. Nima desangiz, 3000 ta so'zlar bir-biroviga hamohang. O'zbek bilan urdu tillarida. Shuning uchun men aytmoqchimanki, bizda ko'p-ko'p sohalarda birligimiz va niyatlarimiz birligi juda katta o'zini ijobiy asosini ko'rsatadi. Uchrashuvda Pokistonlik biznes doira vakillari O'zbekistondagi biznes muhiti, hamkorlikning yangi yo'nalishlari va istiqboldagi reja va loyihalar haqida gapirdilar. Muzokaralarimiz, muloqotlarimiz ikki tomonga ham faqat va faqat manfaat olib keladi. Mana shu manfaat olib kelish uchun men hamma sharoitni yaratishga kafolat beraman. Tashrif dasturining keyingi manzili Islomobod shahridagi Pakistan Monument deb nomlangan milliy yodgorlik majmuasi. Qariyb 3 gektar maydonni egallagan ushbu majmua 2004-2007 yillarda qurilgan. Yodgorlikning shakli gul barglariga o'xshaydi. 4 ta yirik barg Pokistonning 4 provinsiyasini ifodalaydi. Ahamiyatli jihati ushbu majmua Boburiylar me'morchiligi an'analari asosida barpo etilgan. Bu yerda
tarix muzeyi ham bor. Muzeylar haqida gapirganda aytish o'rinli, Pokistonda ularning soni juda ko'p. Eng ko'zga ko'ringanlaridan biri esa bu Islomoboddagi Heritage muzeyi. O'zbekiston va Pokiston xalqlari madaniyati haqida gap ketganda, aksariyat hollarda pokistonliklar bizning madaniyatimizga juda qiziqish bildirishadi va same culture, ya'ni o'xshash bo'lgan madaniyatga egamiz degan ta'riflarni berishadi. Mana bu Pokiston poytaxtida Islomobod shahrida joylashgan mashhur Heritage muzeyida mamlakatimiz madaniyati va madaniy merosiga atalgan maxsus burchak ishlab turadi. Ushbu muzeyda Pokiston xalqi o'ziga juda yaqin deb bilgan mamlakatlar burchaklari tashkil etilgan. O'zbekiston rahbarining Pokistonga davlat tashrifi tarixiy ahamiyatga ega va unda erishilgan kelishuvlar juda sermahsul bo'ldi. Bu prezident Shavkat Mirziyoyevning Pokiston Islom Respublikasi prezidenti Orif Alvi bilan uchrashuvi chog'ida e'tirof etildi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Welcome to Pakistan. What a pleasure. Muloqotda savdo, iqtisodiy va investitsiyaviy aloqalarni izchil kengaytirishning dolzarb masalalari muhokama qilinar ekan. Ayni paytda hamkorlikni, shu jumladan gumanitar sohada kengaytirish uchun ulkan salohiyat mavjudligi ta'kidlandi. Shavkat Mirziyoyev mehmondo'stlik uchun minnatdorlik bildirib, Pokiston prezidentini va uning timsolida butun Pokiston xalqini yaqinlashib kelayotgan milliy bayram 23 mart Pokiston kuni munosabati bilan tabrikladi. Shavkat Mirziyoyev tashqaridagi muhim ishni tugatib keldi-yu, ichkaridagi muhim ishlarni hal qilishni davom ettirdi. Islomoboddan Toshkentga qaytishi bilanoq mamlakat yetakchisi talaba yoshlarning hayotini yaxshilash masalasini muhokama qildi. Yig'ilish oliygoh talabalari bandligini ta'minlash masalalariga bag'ishlandi. Hozirgi kunda oliy o'quv yurtlarida jami 820 ming nafar talaba o'qimoqda. Ular ertaga jamiyatda o'z o'rniga ega bo'ladimi? Mehnat bozorida ish topa oladimi? Savollar ko'p. Javoblar esa afsuski qoniqarsiz. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan yili 1000 nafar talaba tomonidan jinoyatlar sodir etilgan. Prezident bu borada rektorlar faoliyatini tanqid ostiga oldi. Ma'naviyat bilan shug'ullanmayapti, tarbiya bilan shug'ullanmayapti, hamma narsani tashab qo'ygan rektor janoblar. Men oliygohda ko'p yil ishlagan odam sifatida aytayapman. Yotoqxonaga borib yotardim men oliygohda ishlaganimda. Har birini noinsob dijurni yozib ketgan gapni, palon student bilan uchrashdim men yotoqxonada deb, borib shu student bilan ko'rishardim, brand hammasini ishlab tashardim institutda ishlaganimda. Yolg'on gaplar gapirardi ko'p domlalarim. Har bir oliygoh ziyon maskani tarbiya o'chog'i namunasi bo'lish kerak, lekin bironta hozirgi atrofimizdagi bo'lgan oliygohlarda bironta bir namuna yo'q yaxshi tarbiya bo'yicha. Yig'ilishda talabalar orasidagi jinoyatlarning katta qismi Andijonda sodir etilgani aytilib, mutasaddilar qat'iy ogohlantirildi. Har bitta jinoyat bo'lgan institut rektori shug'ullanish kerak. Nimaga bu voqea bo'layapti? Xo'p bo'ladi, hurmatli. Nimaga men shu talabalarga ham pul beryapman, uyiga bormaydi shuni. Uydami, bekorchilikdanmi, nimadan bu jinoyat qilyapti bu yoshlar? Endi bosh vazir boshchiligida respublika komissiyasi tuziladi. Hokimlar ham rektorlar bilan birga hududlarda xuddi shunday komissiyalar tashkil etadi. Nima deganim komissiya? Viloyat hokimlari va rektorlar bilan birga har bir oliygoh kesimida talabalar balansini aniqlab beradi. Balansi degani kimda qanday dardi bor, kimga qanday imkoniyat qilish kerak, qanday sharoiti bor, nimadan qiynalayapti, nimaga jinoyat bo'layapti. Mana shuni hammasini agar balansini tuzib olsak, o'shanda nima qilishimiz to'g'ri bo'ladi. Vakant o'rinlarni tahlil qilib, har bir viloyat bo'yicha 1-chi, 2-chi, 3-chi kurs talabalarini kamida 30-40 foizini ishga joylash choralarini ko'riladi. Bitiruvchi kurslar talabalarini esa hokim, rektor va korxonalar bilan birga kelgusi ish joyini belgilab oladi va ularning haq to'lanadigan 3-4 oylik stajirovkaga yuboradi har yil. E'tiborlisi, hozirgi kunda talabalar ishlashi mumkin bo'lgan 105 mingta vakant ish o'rinlari mavjud. Bundan yo talabalar bexabar yoki ish beruvchi bu vakant o'rinlarga talabalarni olishni istamaydi. Endilikda barcha davlat tashkilotlari va muassasalarda talabalar uchun ishlashga ruxsat beriladi. Biz bozorga kirib boryapmiz. Bozor iqtisodiyoti beshafqat. Farzandlarimiz bular ham, studentlar ham. Ularga yo'l topishga hali ko'mak berishimiz kerak. Oliygoh bu katta oila bu. Lekin oilani rahbari rektor bu. Ota-onalar eng katta boyligini sizlarga topshirib qo'ygan.
Bugun xalqaro hamjamiyat diqqat e'tibori Ukrainadagi vaziyatga qaratilgan. Ukrainada harbiy harakatlar sodir bo'layotgan bir vaqtda tabiiyki ushbu mamlakat oliy o'quv yurtlaridagi o'zbekistonlik talabalarning kelgusi taqdiri nima bo'ladi degan haqli savol tug'iladi. Ukrainadan qaytgan talabalarni o'zimizning oliygohlarda o'qishni davom ettirish uchun barcha sharoitlarni yaratib beriladi. Bunda komissiya o'qishni o'zimizda davom ettirish istagi bo'lgan talabalarni soddalashtirgan tartibda ko'chirishni hal etish kerak. Talabalar muammolarini muhokama qilar ekan, prezident o'zining yoshlik yillarini yodga oldi. Maqsadga erishish uchun izlanish va mehnat qilish kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. Student bo'lganimda men o'zim ikkita joyda ishlaganman. Bizda voyenniy kafedra bor edi. Voyenniy kafedra bo'lardi, keyin kafedra DVS nasoslarni regulirovka qilish bo'yicha. Hozirgacha esimdan chiqmaydi, ikkita joyda yaxshi oylik olardi. 56 so'm bitta kafedrada, 42 so'm bitta kafedrada. Ishlardik-ku, nimaga hozir ishlamaymiz? Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Oliy o'quv yurtlari mutasaddilari talabalarning kelgusi faoliyatiga befarq bo'lmasligi, o'z navbatida talabalar ham mehnatdan qochmasligi kerak. Ammo baribir asosiy mas'uliyat rektorlar zimmasida ekanligi ta'kidlandi. Rektor bo'lish uchun qanday intellekt bo'lish kerak? Rektor bo'lish uchun o'sha domlalardan sifat nuqtai nazardan biliming 10 karra baland bo'lish kerak. Turishing, yurishing, men bugungi majlisni yopmayman. Bu davomiy majlis bo'ladi. Menga hisobot berish uchun emas, vijdonlaringda oldi hisobot, xalqimizga hisobot berishni o'rganinglar. Men har kvartalda bir marta sizlar bilan albatta uchrashaman. Menimcha boshqa gapga hojat yo'q. Faqat yangi haftamizda ayollar bayrami ekanligi munosabati bilan ularni samimiy qutlab xayrlashmoqchiman. Baxtimizga omon bo'ling aziz ayollar. Menimcha baxtingiz shundaki, sizni tushunishmoqda. Eng muhimi sizning qudratingizga ishonishmoqda. Salomat bo'ling.